do'stlarimiz, yana dars davom etamiz. Nexia 2 avtomashina, mukros qo'l rangda avtomashina. Aka sizdan ham mashina, assalomu alaykum. Akamizdan. Ikki minut degan aka mashinangizda. Probeg qancha bo'lsa? 85. Halol yurgan. Aka egalaridan tirikchilikmi? Egasi. Egasidan aka. Qancha yuribsiz? 63 yuraman, kelishib tashayman. 63 yuribsiz. Kelishib beramiz yana. Varada nima qilib beramiz? Varada pul beramiz, a? Vikup. Moshin barter. Kraskamiz qanday bo'lsa? Tozda. O'zining 4 ta radnoy bo'lganda. 5 ga chiroyli karburator qilgan avtomashinamizga. Mashinalar eshitotli bo'laslarimiz. Shunga yo'q. Xo'p, mana salonni ko'rsatamiz albatta. Pollux avtomashinamiz. Mana 85 probek. Tarbiya davlatlarimiz zo'r. Chexol o'zinikiga Pollux qilingan avtomashinamizni ko'rib turibmiz. Ashka qismlaridan yaxshi zo'r turibdi. 2014 yilda chiqarilgan 85 ming probek yurgan Nexia 2 avtomashinasi mo'kras bo'libdi. Xohlang, vikup qila oling, xohlang mashin barter. Xohlagan variant qila olishingiz mumkin. Aka, vikupni qancha to'lab bo'lishyapsiz sizga? Kami 4.5 to'lab turibdi, to'lab qilasizmi? Zaki bu tomonmi bo'lmaydi. Oxir savdomiz qanchalik bitadi oxir? Bo'ladigan narx, aka. Aka, jatimiz. Oldimiz balani beramiz, to'g'rimi? Motor haydovchi hammasi zo'r, ko'rapkalar zo'r. Ustidan kelib, bemalol mashinani ko'rib tekshira olaversin. Bitta telefon nomer qoldiramiz, aka. Ayting. 99lik 360 50 52, ismingiz nima aytyapsiz? 57. 50 57, to'g'rimi? Ismingiz? Qo'rsaga telefon qilib, Nexia 2 haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Xohlang vikup qila oling, xohlang mashin barter qiling. Xohlang ish qilib telefon qilib, xohlagan danani variant qila olishingiz mumkin mashin egalari. To'g'rimi aka? Savdo bersin. 2000 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz. Xo'p, yana dars davom etamiz. Nexia 1 4 ta bo'lganimiz yangi o'zlar ko'rib o'tganlar diskada chiroyli karburator qo'yilgan avtomashinamizga. Ma'lumot albatta bo'ladi. Sizlarga yon qismlardan orqada aniqlarni ko'rsatib turibman. Agar bitta bagajxona ochyoramizmi? Mana bagajxonamiz, mana akkuratni. Xo'p. Mana bagajxonamizda ko'rib o'tasizmi? Zo'r. Zapaska, tamkrat, bo'lg'ich hammasi joyida mashinamizda. Agar yili necha bo'lsa ekan, metangaz bor. Bemalol aka, bemalol mashinani tomosha qilavering. 2005 degan avtomashinamiz. Shunkamiz yo'q. Kraskamiz qanday bo'lsa? Bitta kapotda. Omasarimiz lyuks konser, dons motorli avtomashinamiz, ko'rasizlar, mashinamiz yaxshi holda turibdi. Zapravka joyimiz, reduktor. Mana, choklaringizda ko'rib turibsizlar, mashinamiz zo'r. Kraskamiz qayerda bo'ldingiz? Kapotdan kirillagan. Ichi o'tmagan. Yuza qismi qilingan, qozoncha tozda. Probeg qancha bo'lsa? 1.5. Bismillah. Omlaslar mana 192 ming haqiqatan. Afshka qismlarini ko'rasiz, tarbiya davlatlarimiz hammasi zo'r. Mana afshka davlatlarimiz. Audio sistemamiz boshqa piyanda yaxshi yuradigan 5 ta korobka mexanika. Barbor. Chexol poliga hammasi qilingan avtomashinamiz muhayyo. Mashinamiz zo'r, video registrator ham bor ekan omlaslarimiz. Qancha so'raysiz mashinani? 80 million so'm deyapti. O'z aytamiz. Barobar kelganda 45 ga. Yo'q, 45 emas. 46. Beramiz, uni kamiga beramiz. Variant nima qilib beramiz aka? Variant yetmaganini 4-5 ming bitamiz. Bir oygacha. Vikupchi. Vikupni ham qilib beramiz. Vikupga qancha to'lab bo'lsa yaqilsin sizga? 20 million nazar turibsiz. 25 million berib vikup olasizmi? Muddati o'zi tanlaydi. Zakim tomonmi bo'lmaydi? Yo'q, yo'q. Bitta telefon nomer qoldiramizmi? 93087808. 808. Ismingizni aytavering? Fazl. Fazlga telefon qiling, Nexia bir haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Aka tirikchilik egalaridanmi? Egalaridan. Aka savdoni bersin. Ular eshitibsiz, 2005 yilda chiqarilgan 192 yurgan Nexia bir avtomashinani xohlang vikup qila oling, xohlang ozgina pul yetmasa kutishlar ham mumkin ega o'rmaslarimiz. Dars davom etamiz. Propan gazli Lacetti avtomashinamizni o'zlar ko'rishdilar. 2015 yilda chiqarilgan. Toyota mana mashinamiz, bo'lolarimiz yangi zo'r. Assalomu alaykum bo'l. Yaxshimisiz? Chatimasizmi? 2001.
Пробег, қанша бесе екен машинамызды? 1.8 моторлы. 1.10 жүрген, ол Lacetti-міз, өздері ештіпсіз, 1.10 жүрген, Lacetti автомобилінің люкс кансері, гидравлик көрі, абестормыз, хаммасы мұқайо. Позиция? Бір позиция кете орыны? Та көрсінам салонына ма дейсіз? Шүмкеміз жоқ екен. Ешілдіңіздің жоңларын зүр. Зүр қамы кіртіп, біздер көрігі тұрттылар. Қане, я бісміллі, аяқ қоймаймыз, қай. Жүр тарап шыққан лакек қонымыз. Аудио системамыз өзінікі, 5 тал коробка. Механика. Меджигар пулт бор. Қане, пробег әққаттан. Біздер көрігі тұрттылар. Хоп. Чехол. Қолыңды қамас қылыңыз. Aka qancha so'rayapmandiz? 70 kam bor ekan. Omadam 70 kam bor ana propan gazda. Mana bagaj qonamiz. Damkrat, zapaska. Bo'lang buni ko'rmayapti lekin. Bo'lmadi, nima variant qilib beramiz mashinani? Variant ham qilib beramizmi? Biz variant olinga variant qilib bermaymizmi? Машин партер қыламыз, фақат шу вариантымыз бар, а? Та телефонымыз қолдырамыз бұл? Мәлі бұл әң үшіпті шейді сосыл дейді бойы. Мәлі бұл дейді. Кишашын телефон қылы, а? А. Құп, та телефонымыз қолдырайлы әке? Та телефонымыз бір, бөлі, бір ода бөлі әке. Омнашыларымыз мұна телефон номер. 97-лік, 336, 11-1, 11-1 телефон рақымда телефон қылып. Lacetti haqida ma'lumot olishlaringiz mumkin. 2015 ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinamiz. Oq svetda propan gaz avtomashinamiz. 70 million so'rayapti, men kesib beraman deyaptilar. Ormaylar, assalomu alaykum. Qani bormaysanmi? Bu Spark kimdan bo'lsa ekan aka? Sizlardan aka. Egalardanmi yo tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik aka. Yil necha bizga mashinani? 13. 2013 ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Bizlar ko'rib topdilar. Prospekt ekan, to'g'rimi? Toza benzinli, biror marta metan propan qo'yilmagan. Motor hodoylar qanday aka? Hammas javob, moy yemaydi. Qancha so'rayapmandiz aka? Bo'lmasam bizda mana bolalarimiz ham o'rta qoldi. Bitta kirilomizda kraskamiz bo'lib deyaptilar. 2013 ishlab chiqarilgan probeg qancha bo'lsa aka? Bir kuni yurgan avtomashinamiz. Qani yo bismillah. Mana mashinamiz tarbida qismimizdan zo'r. Audio sistemamiz o'ziniki. Bir kuni yurgan Spark avtomashinamiz. Pozitsiya 1. Bir pozitsiya. Chexol, qo'lning hammasi qilingan avtomashinamizda. Xo'p, mashinamizni o'zlar kirib o'tganlarda zo'r. Bitta kirildi kraska bo'ldi aka xonimiz. Chiroyli mana bu yerda qo'llarimiz taqilgan. Aka qancha so'rayapsiz mashinani? 50 so'rayapsiz. Nima variant qilib beramiz aka? Faqat naqd pul, varianti yo'q. Mashin barter ham yo'q. Bir telefon raqamini qoldiramiz aka. Barter bor. O'masamiz 2003 yil chiqargan avtomashinamiz, bir kirib yurgan barterga bo'ldi deb aka xonimiz. Bir telefon raqamini qoldiramiz aka. 94-lik 221 55-56 Sizni nima aytyoring? Cherdaga telefon qilib, Spark'dan ma'lumot olishingiz mumkin. Lekin bu tomonga bo'lmaydi aka, to'g'rimi? Savdo bersin aka. Xo'p, darsi yana davom etamiz. Kobalt avtomashinamiz deb yozib ma'lumotim beraman. Avtomat korobka 4-chi pozitsiya ma'lumcha bu mashinamiz. Assalomu alaykum aka. Avtomat korobka 4-chi pozitsiya mashinamiz. Yili necha bo'lsa ekan? Oblastlarimiz 2020 ishlab chiqarilgan Kobalt avtomashinamiz. Ay, bark bor. Avtomat korobka. Aka benzinmi? Buromatdan metan propan qo'yilmagan. Probegi 3000 olib yurgan oblastlar mana. Yangi Kobalt avtomashinamiz. Qani ko'ryapsiz aka mashinani? 115. 115 ko'ryapsiz. Savdo qilishdimi yo'qmi? Ko'rib ketib chopdi. Variant nima qilib beramiz? Kelishamiz, ha? Barter bor. Aka egalardan tirikchilikmi? Egalardan, ha? Bir telefon raqamini qoldiramizmi? 97-lik 297 06 ha? 65. Ha? Ismingizni aytavering. Shuradagi telefon qilib, Kobaldagidan ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, dokument tomonmi bo'lmaydi. Taqal qolgan narx qancha aka, oxira? Siz telefon qilishingiz narxini ayting. 15 dan biron o'tamiz, ha? Yaxshi aka, savdoni bersin. Dokument tomonmi bo'lmaydi. Ijara, oforma, generalni qolagan qila olasiz, to'g'rimi? Yaxshi aka, savdoni bersin.
Bizlar eshitib turamiz, 2020 yildan chiqarilgan 3000 yurgan Cobalt avtomashinamiz, avtomat korobka 4-inch pasli avtomashinamiz, toza benzinda yurgan avtomashinamiz. 125 milyon so'ralibdi. Bir nima aytaman deb turam, variant faqat mo'shin barterga bor. Dokumentda muammo bo'lmaydi, xohlagan dokument tula olishingiz mumkin. Qolgan ma'lumotlar telefonda. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Tashin pasat tarsak nima deysiz? Mashinamiz yili nechi bo'lsa ekan? 13 yil, probeg qancha? 140 yurgan, halol yurgan aka. Mashina egalaridan deyman. Ay, bas borib, obunachilarimizga ko'rib topdilar. Egalaridan qancha yuryapsiz aka? 75 yil beramiz. Barandalar ham bormi aka mashinani? Baranda faqat naqd pul, to'g'rimi? Lekin dokumentda muammo bo'lmaydi. Telefon nomerini qoldiramizmi? Telefon nomer? Da. Aytaring qani? 90lik. 739-4345 ha? Aka oxir savdomiz 75 bilan bitadi, variant yo'q. Aka benzin metanmi? Benzin ha, metanimiz ham bor. Kraskalarimiz toza. Obunachilarimizdan eshitibsizlar, akaga telefon qilib, Cobalt'dan ma'lumot olishingiz mumkin. Mashinamiz tozdirdilar. 100ta temir bo'lon, 4ta bo'lonimiz yangi. Mashinamiz zo'r. Mashina egalaridan. Avtonarx aka. Avtonarx. Bitta kelsanglar, mana mashinamiz 1.5 ta kaltizlar kirib o'tibsizlar. Zapravka joyimiz. Reduktor, akkumulyator ham yangi kirib o'tibsizlar. Antifrizda mashinamiz yonoq, abistorimiz hammasi muhayyo. Mana abistorimiz kirib o'tibsizlar mana. Avtonarx aka. Avtonarx. Charchamang aka, savdoni bersin. Xo'p, dars davom etamiz yana. Ma'lumoti bo'ladi. Aka, assalomu alaykum. Spark yil nechi bo'lsa ekan? 2012. Probeg qancha aka? Olmasa, mana 2012 ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz 120 ming yurgan. Aqlab bo'yimiz tonirovka. Avtomat korobka 4-inch pozitsiya, metan gaz bor avtomashinamizda. Chexol bo'lgan hammasi qimmat taqilgan mashinamizga. Mana chexol bo'lgan hammasi zo'rdan avtomat korobka so'ygan obunachilarimiz uchun. Spark avtomashinamiz 120 ming yurgan deyaptilar, audio sistemamiz o'ziniki. Airbag bor. Mashinamiz zo'r, yonoq pechkalari ham ishlab turibdi avtomashinamizda. 2012 ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Aka, qancha so'rayapsiz? 50 ga so'rayapti, 2012 yil aka. Aka, variantlar nima bor mashinani? Faqat naqd pul. Variant yo'q. Lekin bu tomonmi bo'lmaydi. Bu telefon nomerini qoldiraylik aka. Mana, sizlar ko'rib turibsizlar, bo'lonlar ham yangi. Telefon 90lik 500 0085 ha? Aka, savdoni bersin. Charchamang. Bu mashinani egasi yo'q, yonoq lekin. Bor ekan. Boshliq, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Choshka baraka. Mashinamiz yili nechi bo'lsa ekan? 2009 ishlab chiqarilgan mana Nexia 2 avtomashinamiz. Oq svetda ko'rib turibsiz, mashinamiz egasi Artopda Dons motor. Metan gaz bor, reduktor. Antifriz aka. Kraskamiz qanday bo'lsa? Azit qilingan ha? Kaltaklarimiz yo'q. Akkumulyator mana yuzlar ko'rsa yangi qo'yilgan. Mashina yonoq hozir. Motor xodavoylar qanday aka? Ammo zo'r, kamchilik yo'q mashinani. Faqat minish kerak. Xo'p. Shumka ham bor ekan aka. Qo'lni shumka. Mana, obunachilarimizga ko'rib topdilar. Birinchi pozitsiya yapti mashinamiz. Audio sistemamiz o'ziniki, 5-ta korobka mexanika. 2 kr probeg. Tabiiy holatlarimiz. Chexol poliga, chexol qilingan. Poli qilinmagan rezin poligon tursa, yangi avtomashinamiz.
Aka, mashina qancha sürüyorsunuz? 45 sürüyoruz. 45 sürüyoruz. Kelishib beramiz. Variantlarimiz nima bor? Faqat kutamiz. Boshqa variant qila olmaymiz. Moshin barter. Moshin barter qilamiz. To'g'rimi? Aka, moshina egalaridan tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Telefonimni qoldiraylik. 93lik. 325. 73-79 da, ismi zahmet veriyor musun? Şermurat. Şermurat'a telefon kılın, Meksik'e adam alamadı olduğunuz bugün motion barter bölgede. İyi 15 gün variantı şu, kutuş variantımız var. 45 euro oldu otomasyonu, ilk kimse yok işler çıkarılırken, Meksik'e kadar. Aka, sağ olun, birisin. Çerçemeyi. Selamun aleyküm. Yasmin Saka, çerçemeyi tuttu mu? Bu maşinamız yılın içi bir şey ki. Güzel kriptos mu? Türk'te bulanımız yenge. Ah, Süüt'teki Meksik'e otomasyonumuz, maşinamız yok olmalı. Özellikle işlerinde tavsiyle geçirilmesi mümkün. Ben işletim var. 10 milyon ka, 2000 ka maşinamız. Mana, son turan bular zürede motor. Bu motor kolaylıkla zuttatilin remin üstüne motorga zarar yetkizmeydi. Zafrapka joyimiz, redüktörümüz. Mana, şoklarımızda kripti tutular, yaxşı olup tutdu. Adım adı yani. Maşina yoğunu hazır. 2000, Nexia, 2 hafta maşinamız. Aga kraskamız, kanay bir şey ki? Tozda kraskamız ha? Ofasamız, son motor zür. Pozisyonumuz bir. Audi simamız özünüki. Görüp etkileriz de. Prostoy. Hop, şehrimizin özünün tabi dersimiz yorucu var iken. Aşkotlarımız hamas koyan cöz zür. 143 para begege. 143 para begege de kete yorumu. Kaç sürüyoruz masinan? Çünkü yok. 51 sürüyoruz siz. Kilisi bir ağımız. Variant. Variant bir ağımız. Ha, motion barteri bu. 15 yıkan bakın kütahımız. Doğru mu? Telefon numar 92 değil mi? 93'lik? 73-74. Lakin bu tamamı mı meyde? Motor kadar öyle zor. Arkadaşlar sağ olun, versin, para gelsin, versin. Güzel iş topsu Roman'ın maşinamız da. Zor, neyse ilk hafta maşinamız. Kaç zor Roman'dız? 55. Bazı boş zaman hakan. Yakla gelmeyeyim ben de. Osma, osma. Havaşta. Hop, düzlerimiz. Yine bir mana spark avtomaşinamız. Yaşlıdır aynı avtomaşinanın. Öz bir gün sivit değil, öz aslısı bu. Öz bir gün yaşlı sivit diyorum haka. Yılın hiç maşinanı? 2015 işlep çıkarken avtomaşinanın. Hoklayın, vikip olayın. Hoklayın, boşun barter kılayın. Fazilse ne çeke? Şoksa üçüncü mü değil mi? Barımı üç kılayın, diyorum ama. Olmasınlar, bizler iş topçuda birinci fazilse yüzü aslısı. Üç kıl tahlan avtomaşinamız. Törtte bulanımız. Örte holda. Arkaların yan yarı kompörtlüsü. Sagada avtomaşinamız. Xo'p, sizlarga yana taqdim etaman salonimizda. 2001 ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Salon chexol qilingan, polik qilingan avtomashinamizda. Mana. Chexolimiz ham yaxshisidan qilingan. Polimiz mana nelon chiroqda tashalgan. Audi stimamiz o'ziniki, probek. Probek ko'rsatmadi. Probek qancha buni? 140 ta probek deyapti ovlaslarimiz. Metan gaz bor mu? Mekanik 5 tane korupka barımız bor. Metan gaz haka? Yok, metan gaz yok. Metan yok, toza benzin. 2001. 140 mil probek dedin, doğru mu? Kraskamız kan ne? Kraskamız da kapotçası 100 sepilgen. 100 sepilgen. Kolgan joylar kan ne? 45 sürüyoruz. Kolgan joy zor. 45 sürüyoruz, doğru mu? Oynan, açın takla biramız haka? Onu takla biram. Takla biramız, içige biramız. Kilesin yapıldı içige biramız. Takla biramız. Sağ doğru işten bozor. Sürek bir çöp. 41'e bir madde de. Küyünüz, kaç yaşınız yüzdeki bir mesela? 2011 yılında 45 milyon normal pul bilet bilet motion özüyem de lakin demek tane koyayım yine orada. Motor kadar öyle kan ne? Motor kadar öyle gap bölüşü mümkün değil mi? Lakin motor mu bu meyde? Vikip bir türlü kan ne bilet hakan? Bu işte 20 motor alıyorsun. 21 koyayım vikip alıyorsun. Muddatı özden layıda. Doğru mu? Başka yine onunla varant kılamız. Barter bir. Motion barter hem kılamız. Doğru mu? Pul yetmekten o zaman kutamız hem. Farkı. Telefon numar? 438-93'lik. 438-93'lik. 20-22. 20-22 ismiz? Sunat aga telefon qilib qo'ygan ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, dokumentni xohlagan qilamizmi? Farqi yo'q. Nima qilsam? Yo'q. Oddiy aformet. Farqi yo'q. Muammo bo'lmaydi. Qo'ygan ma'lumot telefon qilib olishingiz mumkin. Obunachilarimiz, xohlang naqd pulga oling. 43-44 atrofida xohlang yuklab oling 20 million berdi, to'g'rimi? Yaxshi.